Salam aleykum aziz muhlislar. Baş miya qon tomirlarini mustahkamlaymiz. Baş miyadagi qon aylanishini yaxshilash orqali osteoxondrozdan aterosklerozgacha bo'lgan turli kasalliklarni yengillashtirish mumkin. Tomirlarni muntazam tozalab turish, bosh og'rig'idan xalos bo'lish, kayfiyat va xotira yaxshilanishi, diqqat jamlanishiga yanada keng imkon beradi. Bular yoshi katta insonlarga juda ham muhimdir. Quyidagi usul sizning ham sog'lom bo'lishingizga zamin yaratsa ajab emas. Buning uchun 5 dona yong'oq mag'zini maydalang va 1 osh qoshiq tabiiy asal bilan aralashtiring. So'ngra unga yarim choy qoshiqdan yanchilgan dolchin va zanjabil qo'shasiz. Ushbu aralashmani 1 sutka muzlatkichda saqlash kerak. Darmon dorini kuniga 3 mahal ovqatlanishdan yarim soat oldin iste'mol qilasiz. Davolanish muddati 1 oy. Qabziyatda oddiygina zira va karamdan foydalansa bo'ladi. Ertalab nahorga 1 choy qoshiq zirani 1 stakan qaynoq suvga damlab qo'yasiz. 15 daqiqadan so'ng zirali damlamani suzib olib, xoplab-xoplab ichish kerak. Kechqurun esa uxlashdan oldin karam suviga e'tibor qarating. Buning uchun karamni xuddi dolma o'rashga o'xshatib pishirish lozim. Karam qaynagan suvning 1 stakanini ichib oling. Tabiiy ne'matlar bilan amalga oshirilgan ushbu usul ortiqcha vazn bilan kurashayotganlarga ham asqotishi mumkin. Muolaja davomiyligini holatga qarab o'zingiz belgilaysiz. Xayr, sog' bo'ling.